Ko'rganmisan meni qaydadir? Bilsang, buni taqdir derlar. Azizim, taqdir. Yo. Unday qilmanglar. Unday, man unday qilmanglar, unday qilmanglar. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Endi man garimmi? Yolvorib so'rayman kunda Xudodan, seni unutishga bir imkon bersin. Isming joy olmasin endi duodan, so'ng qanday yashatsa yashataversin. Gunohlarim bisyor, bilgan bilmagan. Ammo sen ularning eng oliysisan, hech kim tanimagan, hech kim ko'rmagan. Pinhon xatoyimning chiroylisisan. Garchi ming bo'lakka bo'lindi yurak, garchi sevganimga pushaymon edim. Nonko'rlik qilmayman, tan olish kerak. Seni sevgan paytim chiroyli edim. हो गया है तुझको तो प्यार सजना, लाख कर ले तू इनकार सजना। Bu bittasiga atalgan, o'zi bilsa biladi deydi-yu. Endi ko'rsatuvimizni mana yakunini shunday chiroyli yakunlaymiz. Endi birgalikda xayrlashamiz. Qani, marhamat, siz boshlaysiz. Bunchalar zo'rsan. Bir gap bilan. Hurmatli yurtdoshlar, ertagacha o'zinglarni sog' salomatligida asrab, eng muhimi yaxshi kayfiyatda bo'lib turinglar. Ertaga biz sizlar bilan, xudo xolasa, ko'rishamiz. Bilamiz buncha.